Diqqat, O'zgidromet dam olish kunlari kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Diqqat qiling, dam olish kunlari O'zbekiston hududining katta qismida iliq va asosan quruq ob-havo saqlanib turadi. Faqat 19-oktyabrda Qoraqalpog'iston Respublikasining ayrim joylarida yomg'ir yog'ishi mumkin. 20-oktyabrga kelib ham Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatining ba'zi joylariga qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Shimolda va cho'l hududlarida 13-18 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Dam olish kunlari Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, vaqti-vaqti bilan o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 3-8 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 19-oktyabrda kechasi +6, +8, kunduzi 23-25 darajada. 20-oktyabrga kelib kechalari +9, +11, kunduzi 25-27 darajani tashkil qiladi.